toloti bilan orino xalqaro tarozining hurmatli tomoshabinlar assalomu alaykum men bobur oydin yana bir haftadan so'ng sam ko'rsatuvning yangi soni bilan xizmatdaman azizlar sizga ma'lumki so'nggi yillarda xorij yurtlarga borib ta'sil oladigan afg'onistonlik yoshlar soni ortib bormoqda hozirgi kunda yuzlab kishi afg'on masillar turkiyaning ayrim shaharlarida tahsil olmoqda keyingi yillarda turkiya davlati yosh afg'on masl yoshlar uchun nafaqat saviyasida balki mostanlik hamda doktorolik saviyasida tahsil olish uchun sharoit yaratib bermoqda hozirgi kunda yuzlab kishi afg'on masllar turkiya bilim yurtlarida tahsil olib yurtga qaytganlar baromamiz boshlanishida ana shu yoshlardan biri bilan turkiyada afg'on yoshlar uchun ta'sil sharoiti ustida bas olib borganmiz marhamat qilib tomosha qilinglar baromaining buuniga xush kelibsizlar va barromamizning bugungi mehmoni jinobi izzatullo zaki dehqon o'g'li bo'ladilar jinobi dehqon o'g'li turkiyada mossar saviyasiga ta'lim olib kelganlar dehqonos barnoma ko'taova xush kelibsiz rahmat tashakkur dehqon birinchidan afg'onistonlik yoshlar turkiyaga borganlar ular haqida bir qisqa ma'lumot bersangiz ular ko'proq qaysi shaharlarga dars o'qidilar va ta'lim olib boradilar bismillahir dunyolarni yotgan ulug' tingi tolo oti bilan alloh taolodan hazati payg'ambar sallallohu alayhi vasallamga salovat va butun shaitdlarimizga salovat aytaman alloh rahmat qilsin birinchidan rahmatki bizni buga davat qildingiz chaqirdingiz butun televizionning mas'ullariga katta rahmat turkiyadagi o'quvchi inog'alarimiz ko'pincha turkiyaning istanbul anqara qoniya bursa chanoqqala shaharlariga o'qiydilar bular afg'onistonni butun yerlaridan ketgan o'quvchilardir bularni ichida o'zbek turkman tojik hazora pashtun ya'ni butun afg'onistonliklar bor ularga darslarni olg'a olib borib yotibdilar turkiyadagi o'qiyotgan o'quvchilarimiz faqatgina turkiya jumriyatining bursi bilan borib o'qiydilar uga o'qigan paytlarida qolayotgan e, yer kecha qolaydotgan yeri o'qish yeri dars ketish kelish masraflarini hammasini turkiya jumriyati o'zi ta'vil qiladi e, turkiyada dars o'qish tarbiya olish ko'p asosiy bir narsa xususan e, afg'oniston uchun nega e, afg'oniston dagi o'qigan siyosatchilarimiz afg'onistonna kelajagini tashkil beradi uning uchun turkiya bizlar uchun o'rta saviyaga ifrotiyatdan va tafriyaiyatdan uzoq bo'lgan bir davlat qadimki va eskidagi bizni o'qiganlarimiz yo russiyada o'qigan ekanlar yo amerikada o'qigan ekanlar u davlatlarni fikrlarini o'lkalariga kelgan ekanlar va natijada u davlatlarni siyosatlari to'g'risida siyosat qilgan ekanlar hozir paytda ham masalan eronda o'qiganlar bor yo saudiya arabistonda o'qigan do'stlarimiz bor to'g'ri har davlatga o'qigan inson har davlat u davlatning farhangidan va mazhabidan ko'p shaklda ta'sir oldiga qoladi ta'siri tagida qoladi turkiya jumhuriyati bunday bir davlat emas ya'ni mazhabchilik u yerda yo'q u yerga salafilik vahobilik degan bir narsa yo'q u yerga tamoman otasidan o'sha o'tgandan qolgan shaklda hazrati payg'ambarni zamondagi shaklda dinni o'rgatadilar va texnoloi shaklda ham o'rgatadilar ham avrupadan inson ham g'arbdan ham sharqdan xabardor bo'ladi rahmat jinobi dehqon og'li turkiyadagi afg'onistonlik yoshlarni vaziyati borasidan bir qisqa ma'lumot bering turkiya davlati afg'onistonlik yoshlar yo mahsullar vaziyati yaxshi bo'lishi uchun qancha tavoji qilgan turkiya jumhuriyati oldin aytib o'tganday turkiyadagi butun bursli o'quvchilarni masraflarini beradi ularni afg'oniston borish kelish uchoq biletlarini tikitlarini ta'minlaydi va uni tashqarisida turkiyada o'qiyotgan o'z e, masraflariini o'z bilan o'z tavonlari bilan o'qiyotgan kishilar bor o'quvchilarki ular davlat universitetlarida davlat bilim yurtlarida o'z masraflarini o'qiydilar ular oilasi uh, tarafidan boradi va boshqa tarafdan o'rnaki madaniy uyushmalar yordam beradi u shaklda o'qiydilar va uni tashqarisida turkiyada joylashgan afg'onistonlik bor afg'onistonlik yurtdoshlarimiz bor masalan antokiyo qoniya xatoy shonli urupo shaharlarida nima afg'onistondan borib yerlashgan joylashgan vatandoshlarimiz bor bular afg'onistondan ketganlari o'ttiz yil qirq xil bo'lgan qo'niyada bor oqsaroyda bor anqarada bor istanbul zaytun burnida bor bular ko'pincha shu o'sha e, o'ris savoshi paytlarida qochib ketganlar notinchliklardan sababli qochib ketganlar bu davlatlardan u yerda o'qiydilar u yerda ularni bolalarini o'qiydilar bolalari hozirgi paytda e, turkiyani siyosatiga kirib yer olganlar askarlikka borib askarlik qilib turganlar umuman bu shaklda janobi uh, dehqonog'li afg'onistonda tahsil olgan yoshlar va turkiyada tahsil olgan yoshlar o'rtasida siz nima farqlarni ko'rasiz qanday farqlar bor men o'zimdan bitta misol beray uh, uh, turkiyaga ketmasdan ilgari uh, boshqa shaklda o'ylar edim ammo turkiyaga o'qib kelgandan so'ng boshqa shakl o'yladim men afg'onistonda ekan dunyoni ko'p kishigina ko'rar edim ammo turkiyaga ketgan sai dunyoni boshqa raqam ko'rdim afg'onistondagi vaziyatni afg'onistondagi siyosatni afg'onistondagi hodisalarni faqat afg'oniston bo'yicha fikr qilardim hozir men dunyo bo'yicha fikr qilaman dunyo qarashim ko'p o'zgargan <imans> jinoba ham kelamiz turkiyadagi afg'onistonlik masillar haqida ular ko'proq qaysi rashtalarga ta'sir qiladilar va ta'sirni bitirgandan keyin qayta afg'onistonga kelamilar yo o'sha turkiyada qolamilar birinchidan turkiya jumhuriyatini afg'onistonda ko'p yaxshi bir roli bor turkiya jumriyati shuni yaxshi daqiq tasbid qilganki afg'onistona hodisasi afg'onistondagi shu uh, urushlarni asos sababi dindandir insonlar din uchun urushadilar din o'sha dindan kelgan hadisdan oyatlardan chiqargan tavzihotlariga qarab urushadilar to'g'risi bu yerda bir ifrotilik bor bir tafritiylik bor turkiya jumriyati uning uchun buyerdan ko'pincha o'quvchilarni yeltib shariot bo'limiga o'qitadilar ilohiyotga o'qitadilar negaki ilohiyotni yaxshi shaklda bilsinlar dunyoga ko'zi yaxshi ochilsin deb va buning yonida tibga doktorlikka muhandislikka boshqa xalqaro munosabatlarga o'qigan o'quvchilarimiz ham ko'p muhandislikka o'qigan o'quvchilarimiz ham ko'p e, men o'zim masalan ketgan paytlarimda ilohiyot o'qimoq uchun ketdim yaxshiga ketganimizda ilohiyot o'qigan ekanmiz ya'ni dinga biz ko'p katta shaklda qarayolkabmiz din u qur'onga yozilgan dindir din u hadisga yozilgan din din u mullalarni boshidagi gaplardan iborat emas din o'sha ba'zi mullalarki o'zi o'ylaydi o'z manfaati uchun fatvo beradi undan emas din o'sha narsaki qur'onda yozilgan o'sha narsaki hadisga bor udir ya'ni payg'ambar ham bunday ekan alloh taolo ham bundaqa ekan hali hozir qarang afg'onistonda bizni xalqimizni yetmish foizi jaholat o'qimoqni yozmoqni bitishni bilmaydi oli hozir bir joyga chiqing bir ishni qilmoqchi bo'lsa aytmaydi men shu kitobda o'qidim deb mana shu mullo janoblari aytibdilar mana shu kitobga bor ekan mana shu maan to'g'ri to'g'ri aytadilar olimlar to'g'ri aytadilar ammo ba'zi va ayrimlari o'z manfaatlari uchun boshqalarni ta'ti ta'sirga olish uchun gaplarni aytadilar mana bularni o'rtadan ko'tkazmoq uchun turkiya jumriyati yaxshi shaklda bizlarda kishilarni o'qitgan holi hozir masalan men turkiya jumriyatida ilohiyot o'qiganman siyosat bilimi o'qiganman din o'rta bir din xayrul umri avsau deydi bu hadis payg'ambarimiz aytadilar qarang isaviylik musaviylik ifrotiyat tafritiyatdir din islom dini o'rtasidi buni islom diniga oshirlik ifrotilik yo'q islom dunyiga bosh kesmoq yo'q islom diniga insonga haqorat qilmoq yo'q islom diniga bir musulmon bir kofirni o'ldira olmaydi haqqi yo'q o'ldirish haqqi yo'q va qo'yingki musulmon to'xtasin hozir biz afg'onistonda faqat o'z fikrimizga ko'rib oyatga qaramasdan amal berib insonlarni boshini olamiz insonlarni o'z inovamizda o'ldiramiz ammo bu islomda yo'q <míner> rahmat jinobi dehqonola siz afg'onistonning ayrim qiyinchiliklari borasida ma'lumot berdingiz biz ham shu qiyinchiliklarga shohidmiz va korib turibmiz endi shunday chet elda xususan turkiyada va boshqa mamlakatlarda afg'onistonlik yoshlar borib ta'lim olib va qayta afg'onistonga kelsalar afg'onistonning kelajagi uchun qanday ijobi ta'sir bor deb o'ylaysiz qancha o'zgaradi Afg'onistonning kelajagi mana endi qarang shu afg'oniston butun afg'oniston xalqining uyidir buyerdai aytkamday o'zbek turkman tojik pashtun hazora arab hammasi afg'onistonda yashaydi bu afg'oniston hammamizni uyimiz buni bizlar kelib tuzatmasak boshqa bir tashqaridan kelgan xorijliklar tuzatmaydi bizni uyimizni eron tuzatmaydi bizni uyimizni pokiston amerika o'zbekiston turkmaniston chin hindiston tuzatmaydi bizni uyimizni hech kim tuzatmaydi bizni uyimizni o'zimiz tuzatamiz mana bu kun men turkiyada o'qidim yetti yil o'qidim mostarligimni oldim fakultat sh shariat fakultatidan siyosat bilimi fakultasidan uh, diplomalarimni mostaligimni oldim keldim afg'onistonga faqatgina xizmat qilmoq uchun keldim ammo turkiyada ham rohat edim turkiyada a yashashim mumkin meni turkiya meni chiqarib qo'yib yubormaydi faqat men shuning uchun keldimki men xalqimni yoniga bo'lay millatimni yonida bo'lay millatim nima azob ko'rgan bo'lsa men ko'ray u azobni men o'zim balki bir narsa qilolmayman ammo bir maylisga o'ltiganga meni fikrimdan meni ilmimdan o'sha yerda o'tirgan o'ttiz kishi balki foydalanadi balki o'ttiz kishiga men dardimni ayta olamanki afg'onistondagi o'yin bu narsalar ketmaydi deb barnomaga zahmat chakib kelganingiz uchun sizga omadlar tilayman va salomat bo'ling tashakkur arzimaydi ko'p rahmat alloh taolo millatimizni davlatimizni yaxshi vi vafoga yetishtirsin ko'p rahmat salomat bo'ling